Assalomu alaykum, Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Ey, rahmat. Telefonlarni скидка lar qo'ydingiz endi. iPhone? Necha so'm ekan bular? Qaysi? Bumi? Avon. Buni 600 ming so'm beraman. Avon. 16 Pro Max дубайский varianti. Registratsiyadan o'tgan. Keyin 11 bor. 17 datilgan. 17 atilgan, ko'p qo'yilgan 17. Avon. Face Turton hamma bor, ishlaydi Yonkisi 100%. necha bo'ladi? Yonkisi 79 mi 80 atrofi. Pamyati 128lik. Necha so'm? 1 million 650 ming so'm. 1 million 600. 1 million 600 ga berasizmi? Yo'q, 1 million 650 ming so'm beraman. Bo'ldi. Bu tarafni? Ben taraflarda скидка da 11 Pro Max bor bunda. 11 Pro Max 256lik pamyati. Yonkisi? Yonkisini kelamiz. Yonkisi 70 ekan, obunachi bor. Родной da mi beri? Ha. Necha so'm? 2 million 300 ming so'm. 2 million 300 ming so'm. Keyin X bor bunda. Ha. 256lik. Pamyati 256lik. Puli 800 ming so'm. Puli 800 ming so'm. 800 ming so'm beraman X'ni. Yarışlardan yeri bor? Bitta dona 800 ming so'm. Bittadan 800 ming so'm. Bu Samsunglarni ham aytib bering endi. Samsunglar 51 bor. 31 lar bor bunda. Ha. 600 ming so'mdan. 600 ming so'm. 800 ming so'mdan avla bor. Navadi 15 E15'te. Ha, bu S23 ning S23 mi 6 milyon bu. Dokument kopyası bu yana. Dokument korobkasi bor ekan ama. Telefona garantiya. Powerbankdan aytib bering. 150 ming so'm. 150 ming so'm. Bunda telefonlar ko'p, o'zingizlar kelib savdolashib olasiz. Telefon nomeri aytib bering. 93'lük 748 96 06. Nasıl telefon nomeriyle aloqa chiqib ko'rasiz. Yaxshi savdo bersin. Rahim.